assalomu alaykum bugun sizlar bilan sevimli shirinligim paxlavani o'z uslubimda pishirishni ko'rsatib o'taman birinchi bo'lib beshta tuxumni oqini sarig'idan ajratib olamiz tuxum sarig'iga bir yuz ellik gramm smetana yarim choy qoshiq chayniy soda qo'shib aralashtiramiz ikki yuz ellik gramm xona haroratidagi margarinni un bilan urvoq holiga keltirib suyuq massamizni qo'shib o'rta yumshoqlikda xamir qorib olamiz xamirimizni muzlatgichda bir soat tindiramiz xamirni uch qismga bo'lamiz bitta qismini olib duxovka listiga yoyib olamiz bir yuz sakson gradusda o'n besh daqiqa chala pishirib olamiz bezek uchun beshta tuxum oqini ikki yuz ellik gramm shakar va bir chimdim tuz bilan ko'pirtirib olamiz va maydalangan yong'oq va mayizni qo'shib aralashtirib qo'yamiz qolgan xamirimizni ham list kengligida yoyib olamiz va ustiga nachinkamizni yarmini va pishgan xamirimizni va ustidan qolgan nachinkani solib uchinchi qism xamirini ustiga qoplab yoyib olamiz va chetlarini yopishtirib chiqamiz ustiga bitta tuxum sarig'ini yaxshilab surtib olamiz pichoq yordamida chuqur kesmasdan shakl berib olamiz ustiga bezak uchun yong'oq terib chiqamiz va ikki yuz daraja issiqlikda gaz pechida qirq qirq besh daqiqa davomida pishirib olamiz b chiqqach issiqligida 30 gramm sariyog'qa bir osh qoshiq to'la asalni solib eritib ustiga surtib olamiz Juda ham mazali shirinligimiz tayyor